Demak, yomon marketingni aytib o'tdim boya, hype qiladi, hype bilsangiz kerak. Bu hypega bitta yorqin misolimiz bor bizani. Bitta yaxshi bitta aktyor borlar. Bizlar PRchi deymiz u kishini. Mana shu PRchi aktyorlar har doim hype qiladi-da. Qiziq tarafi bu kishi o'zlarini masalan ishlari boshqa bo'lib turib, boshqa soqollar bo'rlar soqolli. Bu hype qilish. O'zini brendini ko'tarishga harakat qiladi, lekin noto'g'ri tarafdan o'zini brendini ko'taradi-da. U masalan ko'tarsa bo'ladi. O'zini brendi masalan o'zini nima ish qilsa, shu aktyorni kino syomka qiladimi? O'sha o'zini kino syomka qiladigan sohasidagi odamlar bilan masalan PR hype qilsa-ga yarashadi unga. Lekin to'g'ri kelishni qilib ketaversa ham bu ham xato bo'lib qoladi. Hypedan foydalanish kerak, prosta to'g'ri yo'lda foydalanish kerak-da. Masalan kimdir xato ish qiladi, o'sha xatosini to'g'rilasangiz, mana bu to'g'ri hype bo'lib ketadi bu narsa. Kings bo'yotgan auditoriyasini zeriktiradi masalan, to'g'ri kelishni qiladi auditoriyasiga nisbatan. Unga yoqmaydigan, o'ziga yoqqan narsani masalan, postni joylaydi o'zini Instagram sahifasiga. O'zi bu zerikadi. Keyin bo'yotganda sotuvga majburlaydi. Postdan ko'rib chiqsangiz, hammasi sotuv bo'lib yotadi. Faqat mendan sotuv, mendan sotuv, mendan sotuv. Xo'p, sen sotuv olmoqchi, nima uchun sotuvsin senda? O'zingning plus nomlaringni aytgin auditoriyangga. Keyin bezovta qilib bo'yotganda siz bir marta o'shanda masalan bitta like bossizmi, tamom. Sizga retarget yoqib qo'yadi bir yillik qilib, yoki masalan bir oylik qilib yoqib qo'yadi. Bir oy masalan Instagramga kirsangiz, muncha chiqib kelaveradi, YouTube da ham, Google da ham. Faqat o'sha kompaniyani ko'raverasiz.